Bugun bizga 4 oylik chaqaloqning holtirini olib kelishdi. Bu bolachada tug'ilganidan beri birdaniga ko'karib ketish holatlari kuzatilgan. Chaqaloqni birinchi kardiologga borishgan, kardiologda tekshiruvlarda yaxshi chiqqan, ehosi, EKGsi. Undan keyin nevropatologlarda shu tutqanoq deb davolangan. Lekin davolanishlar natijasida hech qanday o'zgarishlar bo'lmagan, aksincha bolaning ahvoli og'irlashib borgan va oxiri reanimatsiyaga tushib qolgan. Reanimatsiyaga tushgandan keyin reanimatsiyada holter taqib ko'rish tavsiya qilingan. Holter taqilgandan keyin mana bunday epizod aniqlangan. Bu yerda yaxshi urib turibdi yuragi bemorning, mana bir tekis urib turibdi va birdaniga mana bu yerda pulsining tushib ketishi kuzatilyapti. Mana bu yerga qarasak, yuragi deyarli to'xtab qolishgacha boryapti. Pulsi anchagina xavfli darajagacha tushib ketyapti. To'g'richa bo'lib qolgan. 15 sekundgacha pauzalari bor va undan keyin yana ham xavfli aritmiyalarga o'tgan bemorda. Mana bu yerda hammasi qizil bilan belgilanganlar, hammasi hayot uchun xavfli aritmiyalar. Bemor reanimatsiyada bo'lgani uchun unga kerakli choralar ko'rilgan, yordamlar ko'rsatilgan, reanimatsion yordamlar va bemorning hayoti saqlab qolingan, chaqaloqning hayoti saqlab qolingan. Mana bu ritm tiklangan. Endi nima uchun shu paytgacha o'sha kardiolog ham ko'rinishgan, boshqa mutaxassislarga ham ko'rinishgan, aniqlanmagan kasalligi. Boshidan ko'rib chiqadigan bo'lsak, bemor 24 soat mobaynida holter taqilgan va 24 soatlik holterning 22 soatida holter ideal yozgan. Ya'ni yuragi ideal ishlagan. Hech qanday muammolar bo'lmagan. O'sha chaqaloqlarga xos bo'lgan turli xil tabiiy aritmiyalar va yurakning tabiiy tez urib turishi kuzatilgan. Faqatgina mana shu oxirgi 1 soat ichida mana shu hayot uchun xavfli bo'lgan holatlar aniqlandi. Demak, shu bilan chaqaloqdagi kasallik aniqlandi. Uning hayotini endi saqlab qolish mumkin. Kerakli uskunalarni o'rnatib, kardiosimulyator o'rnatish orqali uning hayotini saqlab qolish mumkin.